sevgi g'ururi Imron Mironshoh. Agar nasib qilsa chin baxtim, halol visolingga yetaman albat. O'sha kunga kelgunga qadar sabr bilan meni kutosang faqat. Hozircha senga qo'l cho'zishdan o'zim tiyaman. Zinobot qog'iga bulg'anishni men xohlamayman. Bizni yaratgan Allohdan juda qo'rqaman. Qo'shilgan taqdir yo'llarimizni ayirishidan meni qanday tushunasan buni bilmadim. Lekin to'g'ri tushunasan deya o'yladim. Robbimdan chin sevgimni men tilagandim. Rost haqiqiy omadimdir seni topganim. Balki senga bir umr yeta olmayman. Ammo seningdek hech qaysi qizni seva olmayman. Bilib qo'ygin. Jonim yuragim to'xtamasidan. Yozgan qalbimdan sen o'chira olmasman. Mendan hozir voz kechsang ham xafa bo'lmayman. Hozirgi holatda seni hech ayblay olmayman. Senga chin qalbimdan faqat baxt tilayman. Ko'zlaring quvonchga to'lishini doim istayman. Paskash bo'lib senga yetish menga yarashmas. G'ururi bo'lmagan sevgi menimcha asl sevgi emas. Nafsini tiya olmaganlar bilaman jannatga kirmas. Imron bunday taqdirga aslo ko'nolmas. Rozi bo'l agar bugun meni tark etsang, indamay lekin ketmagin rostdan ham sevsang. Men roziman sendan agar baxtingni topsang. Baxtingga sherik bo'laman lekin yonimda qolsang.